Ha, eğer doktorlar Şveçaryada, yok ki Ukrayna'da yaşayışlar dese, var bu şehirde yaşayamaz. Kayakka barışını, keyif alkılamaz. Yok, aka. Bu ahvalizde hiç kaçan min sizni, maşinizge oturuşsuz yok koymayayım ben. Sebabı, ahvaliz yaşamazdı aka can. Meni ayolim ekanligingni aytasan, xo'pmi? Nega? Chunki ahrorning o'zi bosh-qosh bo'ladi, yaxshi vrachga yo'naltiradi. Faqat uylaringdan ketdim. Lekin qaytsammikin deb o'ylayapman. Bayramlaringni xona vayron qilaman. Uyga ketgan bo'lsa ketgandir. Ertaga keladi. O'zi shu xizmatkor g'oyasi menga yoqmayapti. O'zi senga umuman gul sovg'a qilmagan ekanman. Chunki o'zing gulisan-da. Nimaga keldingiz? Menmi? Bolalarimni ko'raman. Keyin seni oldingdan meni hech kim hayda olmaydi. Tushundingmi? Mana shu qilgan ishimizdan pushaymonman. Seni bu uyga olib kelganimdan ham pushaymon bo'lyapman. Seni xatti-harakatlaring jahlim chiqaryapti. Mana bu yerimga keldi. Birga restoranga borib ovqatlanganmish. Nimadir qilishim kerak. Bizlar qachon bo'ldik begona? Boshqalar ko'zida ko'ngil yagona. Mening qalbim har dam sizga devona. Ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni. Begim yig'ib oling deydi xayolni. Ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni, begim yig'ib oling deydi xayolni. Ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni, begim yig'ib oling deydi xayolni. Go'zani to'ygachon qayerda yashasiz, yashayverasiz. Keyin ajrashamiz. Sudda mol-mulk bo'yicha da'vo ochaman. Guli, bu nima deganing? Og'riyotgan boshimni yana battar og'ritmoqchimisan? Yo'q. Guli, hammasini qilib bo'lganman. Haqiqatni aytayapman, butun mol-mulkingizni hisob-kitob qilaman. Bundan keyin esa yarimi meniki bo'ladi. Ungacha esa biror nomga o'tkazib qo'ymang. Endi esa juda ham kech. Men hammasini hal qilib qo'yganman. Guli, seni tushunmayapman. Bu shunchaki injiqlik emasmi? Yo'q, men yosh bola emasman. Haqqimni talab qilishni bilaman. Bolalarimga tegishli bo'lgan narsani qayoqdir bir qizga berishingizga yo'l qo'ymayman. Endi bu yoqqa o'zgaraman. Iya. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Dadajon? Iya qizim. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Dadajonim kelibdilar-ku, oyi. Yaxshimisan qizim? Yaxshi. O'qishlaring yaxshimi? Hammasi yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Ha, rahmat. Yaxshi. Choy ichasizmi? Damla beraymi? Yo'q. Yaxshi dam oldilarmi? Yaxshi. O'zingchi?
Bo'ladi. Siz uchun ozgina zahar qo'shib nonushta tayyorladim. Zahar qo'shib nima qilasan? O'zi tepamda turib gapirib tursang, xuddi zahar qo'shganday bo'ladi. O'rgildim. Shirin asal, men zahar, shunaqami? Jamila, ba'zida shu chegaradan chiqib ketasan. O'zing ham bilmadim shu narsa? Yo'q, bilmaydi. Chunki ba'zilar shunga majbur qilishadi. Kecha gaplarim senga ta'sir qildi deb o'ylabman. Ertalab seni bu uyda ko'rmasam kerak deb hayol qilgandim. Hayolingizga aytib qo'ying. Boshqa bunaqa bema'ni narsalarni o'ylamasin. Olmasa ke nimaga bunaqa kizlamachi bo'ldingiz? Nimaga bunaqa o'zgardingiz? O'zgarganim yo'q. Senga shunaqa tuyulyapti shekilli. Bugun yolg'iz gaplashib olamizmi? Yo'q. Bugun ishlarim ko'p, vaqtim yo'q. Yo'q, bilasan-ku. Ah, dadasi. Voy, qormanglar. Assalomu alaykum. Go'zalim, kel. Keldi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Dadasi, oldidan shunaqa negadir hech narsa yoqmayapti. Ovqatni hidi nega buncha g'alati? Oldidan shunaqa yomonmidi? Bilmasam. Hech ham bilinmasdi. Xohlasang, ovqatni olib qo'yamiz. Iloji bo'lsa agar. Iloji bor albatta. Jamila. Mang. Buni olib qo'ying. Iltimos sizdan, shu ovqat hidi umuman chiqmasin. Iloji bo'lsa bor, bundan keyin ovqatni mana ko'chada ham oshxona bor. O'sha yerda pishiring, iltimos sizdan. Ovqatni hidi, yog'ni hidi shiringa xalal beryapti, azob beryapti. Xo'pmi? Ha, xo'p. Dadasi, aytgandek, siz nima yeysiz? Mendan xavotir olma. Mana, shirinliklar bor, o'shani yeyman. Mayli, unda oling. Hozir choy quyaman. O'qishlaring yaxshimi? Zo'r desa ham bo'ladi. O'zingiz ishlaringiz qanaqa, dadajon? Menda ham zo'r. Oxirgi paytlarda yangi shartnomalarni, loyihalarni ustida ishlayapmiz hozircha. Bu ko'rinib turibdi, ko'p ishlaganingizdan ishxonangizda yotib qolyapsiz. Xuddi shunday onasi. Sen odamni juda ham tushunasan-da. Lekin siz meni qanday tushunasiz, bilmayman. Nimaga unaqa deysan? Seni bitta qarashingda tushunaman. Assalomu alaykum. Hammaga vaalaykum assalom. Tur deymi bolam? Ke o'tir. Yaxshimisan o'g'lim? Qani o'tirchaydi. Qalaysan o'g'lim? Bormisan? Umuman ko'rmay ketding. Dada, men borman. O'ziz yo'qsiz-ku. Bilasanmi o'g'lim? Hozir opangga ishlarim ko'payib ketganligi haqida gapirib o'tirgandim. Ha. Ishbilarman odamlarni ish ko'p bo'ladi dedi dadajon. To'ppa to'g'ri. Mana bor ekansan-ku o'g'lim. Dada, men ko'proq bekorchiman. Shunda ishbilarman emasmanmi? Yo'q, nimalar deyapsan o'g'lim? Men sendek paytimda umuman ko'chadan kelmasdim. Mana, hozirdan ilm bilan bandsan. Yaxshi o'qsang, kerak bo'lsa, mendan ham katta odam bo'lasan. Tushundingmi?
aytgan eskisam. Lekin sizdan katta odam bo'lmay qo'ya qolay. Sizga sal yaqin bo'lsam yetadi. Bilasizlarmi? Bolalarim, sizlarni negadir yaxshi ko'raman-da. Biz ham. Yaxshi ko'rishingizga shubhangiz bormi? Negadir deb aytyapsiz? Hammayli. Xo'p. Unda bu so'zni ishlatmayman. Shunda sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Bo'ladimi? Mayli, bo'ldi. Joylanchinglar, darsga kech qolasizlar. Xo'p. Guli, meni taklif qilmaysanmi? Ha? Sizni qorning to'q bo'lsa kerak. Dadajon, kelganingiz yaxshi bo'ldi. Mana shunaqa hazil-huzul qilib choy ichamiz. Ha? Xo'p, mayli. Onang yo'q desa ham sizlar bilan hazil-huzul qilib o'tiraman. Xo'pmi? Qani? Onasi? Ke, bir miriqib o'g'limizning maktablari haqida gaplashib o'tiramiz. Ke, o'tir onasi. O'tir. Oyjon keling. Ke. Qani o'tirchi? Meni ham sizga gapim bor dedi. O'zgardi. Ha, o'zgardi. Bu ketishda vaziyatni qo'ldan chiqarishim mumkin. Olmasa ke nega bunaqa qilyapsiz? Ustini yopib qo'y. Hidi chiqadimush. Yo'q, chiqsin. Asabingni o'ynasin. Chidamasin. Keyin bu balo ketsin. Borsin xida. Dimog'ingdan nur keldim. Yo'q. Esimni yig'ib olishim kerak. Olmasaki meni ketqizmoqchi. Yo'q. Men o'yinchoq bo'lib qolamanmi? Yo'q. Nimadir qilishim kerak. Bu mehribonchiliklarni faqat menga qilish kerak. Menga. Yo'q, chidolmayapman. Chidolmayapman. O'zimni bosishim kerak. Yaxshilab o'ylab olishim kerak. Lekin hech qayerga ketmayman. Agar meni haydaydigan bo'lsa, bu uyga o't qo'yaman. Demak, seni menda gaping bor. Opam bilan oyining oldida gapira olmayapsanmi? Shunaqami? Qani? Gapir. Ayta olmasa ham biz bilamiz. Gap sovg'a haqida, to'g'rimi? Siz meni tushunishingiz istayman, oyijon. Dadam tushunsa kerak. Nimani tushunmasa ekanman? Axir bu dunyoda men sizlar uchun yashayapman. Yo'q, juda ham ta'sirli gapiryapsiz. Majlisga tayyorgarlik ko'ryapsizmi?
Yok. İntervyu berişim kerak. Çünkü sözümü mashqil yapman. Qachon intervyu beras? Aman. Dadam hazillashyaptilar. Kimdir bizniki bostirib keldi. Qaranglar. Oyi. Sizlar shu yerda o'tirib turinglar. Men hozir xabar olib kelaman. Hozir. Oyi, bu o'sha ayolmi? Nima rasmni ko'rmaganmisiz, opa? Bo'ldi, qilinglar. Asabımızdan tinchlantiramiz. Bor, xonaga chiqinglar. Kim? Bor, omon yur. Omon bo'l. Shu yerga qachon keldingmi? Eşiğini yediğim mi? Uyumda ne makul yapsan? Adal eke bu yer meniyem uyum. Başka çıda olmayayım ben. Keçakı gençizden kenç aklım çıktı. Yanizge geldim. Hop. Sabır kılsan uzum yanınge baraman ku. Bu yerde pişirip koyuptu mu? İçkerde balalarım var. Seni koruştu. Sivara. Kıgen işini tariflaştın sus topu bulmaydı. Adal eke. Men sevmişsiz mi? Hozir shuni gaplashadigan paytmi? Ha? Hozir ketasan. Yur. Yo'q. Yur. Yo'q. Ey, men hozir bolalarimga vaziyatni tushuntirishim kerak. Tushundingmi? Keyin yoningga boraman. Odil aka, men sizsiz hech qayerga ketmayman. Ey, seni. Men sizni sevaman. Narsalaringizni oling, ketamiz. Birga yashaymiz, Odil aka. Men sizni baxtli qilaman. Obo, Sevara, hozir bu gaplarni gapiradigan vaqt emas. Ey! Uyimga kelding, tasavvur qilyapsanmi? Endi bolalarim bilan choy ichayotgandim. Seni ko'rishdi. Ko'rishdi nima qildi? Bu surpriz emas. Bolalaringiz ham yosh bo'laman, meni bilishadi. Borligimga ko'nikishadi. Yaramas. Seni nima jun urdi o'zi? Ha? Telefon qilsang bo'lardi-ku. Kecha telefon qildim. Gulchehra ko'tardi. Birga vaqt o'tkazibsizlar, restoranga boribsizlar. Rash kim keldi? Siz bu yerda quvonyapsiz. Men esa qiynalib yashayapman. Qanaqa restoran? A? Bo'lmagan gaplarni qayerdan olyapsan? Tomoshalaring tugadimi? Bu ayolning or-nomusi bormi? Nima endi istagan paytda uyimizga kirib kelaveradimi? O'zim hammasini tushuntiraman hozir. Odamlarga nima deyman? Bolalarimga nima deyman? O'zingni ko'rsatma. Sen o'zingdan sipoya savol qilib ochko ishlayapsanmi? Bas qil. Endi bunaqa nayranglaring o'tmaydi. O'zing tomosha ko'rsatyapsan. Bu ayolning ovozini o'chirasan. Bas qillaring. Yoki o'zim o'chiraman. Bor. Bor ket. Bor ket. Shoshma. Guli, shoshma. O'zingni bos. Bo'ldi. Qani ko'ring-chi, qanaqa o'chirasan? Ey. Sen aslida menga tegishli bo'lgan uyda yashayapsan. Nima? Tinch qo'yerimmi, tushundingmi? Ey, bas qillaring. Sevara. Bu qanaqasi bo'ldi? Ha? Sizlarga nima bo'lyapti? Tushunmayapman. Qani yur bu yoqqa, yur. Odil aka. Yur. Qo'yib yuboring. O'chiraver. Hali gapimni tugamadi bunga. Qo'yib senga. Chiq. Yur. Sevara. Ko'rdingizmi? Gapini eshitdingiz-ku? Odil aka, qachongacha uni gaplariga chidaymiz? Qachongacha mana shu ayol oldida qolasiz? U rost gapiryapti. Tomosha ko'rsatishni bas qiling. Shunaqami? Men tomosha ko'rsatyapman-a? Yaxshi. U bo'lsa jim turib shunaqa demoqchimisiz?
Ha, xuddi shunday demoqchiman. Chunki Guli seni uyinga bostirib borgani yo'q. Sevara, tushunsang-chi, bu ishing yomon. Tushundingmi? Nimaga meni qiynayapsan? Ket bu yerdan. Ortingdan boraman deyapman-ku. Hammasini uyda gaplashib olamiz. Odil aka, agar bormasangiz nima qilaman? Iya. Sevara, menga ishonmayapsanmi? Ha? Hozir hammasini barbod qilasan. Oldimda sarg' chaqali qadring qolmaydi. Bo'ldi, xo'p, asabiylashmang. Borsangiz bo'ldi, ketaman. Boshqa bu yerga kelmayman. Faqat siz borsangiz bo'ldi. Katta uyda o'tirib olib, menga kerilishini qarang. Aytib qo'ying, bunaqa kerilmasin. Xo'p. Iltimos, boshqa kelmagin, xo'pmi? Ket. Ketdik. Tezroq men seni kuzatib qo'yaman, qo'shnilar ko'rmasin. Hammaga sharmanda bo'lyapman-ku. Yaramas. Uyatsiz. Yuzsiz. Uyalmasdan uyga kelganini. Bollaga nima deyman? Bo'ldi, kirgin. Bo'ldi de endi. Opa. Nima opa? Bu ayol uyimizda nima qilyapti? Nimaga kelgan? Sekro gapir. Bilmayman. Bilganda aytib qo'yardim senga. Agar onam xafa bo'ladigan bo'lsa yoki u onamga bir nima deydigan bo'lsa, mendan o'zi ko'radi. Omon. O'zini bos, uka. Ota-onamiz ishlariga aralashmasligimiz kerak. Ular shundoq ham oldimizda xijolat bo'lishyapti. Opa, bir kun bu ishlar tugaydimi? Yoki davom etaveradimi? Tugaydi, xavotir olma. Kinolarda ham ko'rgansan-ku? Yaxshi oilalarni buzishga harakat qilishadi. Lekin oila buzilmaydi. Dadam u ayoli yoniga chiqib ketdi-ku, opa. Haydash uchun ketdilar. Uyiga ketqizib yuboradilar. Keyin qaytib keladilar. Qayerga ketardilar boshqa? Qayerdan ham keldi. Kunimiz yaxshi boshlangandi. Hammasini rasvo qildi. Hey, bo'ldi. Bo'lgan ishlarni unutuka. Hozir pastga tushamiz. Ota-onamizga har xil gaplarni gapiravermagin, tushundingmi? Xavotir olmang, demayman. O'zini bos. Oilaga qilgan xiyonatingizni bolalarimdan bekitmoqchi bo'ldim. Bo'lmadi. Bu sharmandagarchilikni ularga ko'rsatmoqchimas edim. Baribir ko'rishdi. Dadalari qilgan xiyonatni ko'rishdi. Endi ularni ko'ziga qanday qaraymiz? Nima deyman? Hammasini o'zim tushuntiraman. Meni bolalarim aqlli. Bizni hurmatimizdan indashmaydi, lekin yuragida qoladi. Ularni hayotiga ta'sir qiladi. Siz ularni otasisiz. Nahotki tushunmasangiz, nimalar qilyapsiz? Sevaraning kelishini bilmagandim, Guli. Bilmaysiz. U esa istagan paytda bostirib keladi. Yo'q, boshqa chidolmayman. Bolalarimni olib ketaman. Ularni ongi zaharlanishini istamayman. U bilan bemalol yuring, ashishratingizni qilib. Yo'q, yo'q. Guli, bunaqa qilmaysan. Senga va'da beraman. U boshqa kelmaydi. Kechigunda kelgan edi. Yana keladi, ertaga ham keladi. Xo'p, bizga xiyonat qilibsiz. Nima qilasiz, oshkor qilib? Yashirsiz bo'lmasmidi? Nima maqsadingiz, ayting. Nima qilmoqchisiz? Nimaga bunaqa ko'z-ko'z qilishga urinyapsiz? Xiyonat qilganingizni sezganimdan beri o'zimdan ayb topolmayman. To'g'ri, mayda chuda ayblarim bordir, lekin hammasi oilam uchun edi. Lekin oilamga bemehr emasdim. Siz esa bu oilani parchaladingiz. Guli, hammasini to'g'irlayman. Sen xavotir olma.
Endi kech ko'nglimni sindirdingiz, qalbimni yeb sindirdingiz. Xo'sh, nimaga erishdingiz? Eting nima qilsa o'sha ayol tinch qo'yadi, nima qilib borib o'ldiraymi? Bolalarim uchun o'ldirib qamalsam ham roziman, lekin oilamni saqlab qolay deyapman. Nima qilay? Guli. Odilaka, bunday qilmang. Qo'llarimni qo'yib yuborganingizga ancha bo'lgan. Men bolalarni yoniga chiqaman. Yo'q. Shu yerga chaqiraman. Ularga nima deyishni juda ham yaxshi bilasiz. Hozir ular ketgandan keyin yo siz ketasiz, yo men ketaman. Tushundingizmi? O'ylab turing. Chaqiraman hozir. Oğlum, gaplashib olaylik. Mana, sen ham kap-katigit bo'lib qolding. Ko'p narsani tushunasan. Xo'p bo'ladi, dadajon gapiring. Onang bizni tanlamadi. Sendan, mendan voz kechib o'zi yashamoqchi bo'ldi. Lekin yaxshi yashayotgan yo'q-ku, dadajon. Ularni ham ko'rdim, dabdala. Gaping to'g'ri. Lekin oying shu yo'lni tanladi, bolam. Oying bilan gaplashing, biz bilan yashashga ko'ntiring. Buni endi iloji yo'q, o'g'lim. Menimcha, ilojini topishim juda qiyin masala bo'lsa kerak. Endi umuman biz bilan yashamaylami? Menimcha shunday. O'zi shuni istayapti. Aytgancha, onang yana oldinga kelishi mumkin. Har xil gaplarni gapirishi mumkin. Seni yaxshi ko'raman deyish mumkin. Men yaxshi ko'rishlarini bilaman. Bolam. Agar oying seni olib ketmoqchi bo'lsa, menga xabar qiling, xo'p? Iloji bo'lsa ketma. Darsing tugasa, xonangda o'tirib turgin. O'zim ichkariga kirib chiqaman. Keyin seni parkka boraman. Rostdanmi? Ha, rostdan. Mayli, endi darsing kirgin, xo'p? Xo'p, dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Mayli. Yaxshi ham sen borsan, o'g'lim. Sen bilan o'ynaman. Seni ko'rsam, uni ko'rgandek bo'laman. Yuragimdan chiqarib tashlashim juda ham qiyin bo'lyapti. Dadajon? Iya, qizim. Kechi, qani, o't qizim, o'tirchi. Qalaysizlar? Buni qaranglar, ajoyib nonushta qilib o'tirgandik. Bu ham qolib ketdi. Ha, qizim? Hozir o'tirib birga nonushta qilamiz. Nima deysizlar? Ha, onasi? Guli. Sen tayyorlagan nonushta dunyodagi eng yaxshisi. Ha, aman. Sen aytmoqchi bo'lgan gaplarni hammasini gaplashamiz. Xo'pmi? Bo'ldi, dedi. Uni o'zim hal qilaman. O'g'lim, nimaga bunaqa deysan? Axir oilaviy muammolarni birgalikda hal qilamiz-ku. To'g'rimi, ona qizim? Ha? Meni qizim dunyodagi eng yaxshi qiz. O'qimishli. Ona qizim she'r yozib turadi. To'g'rimi qizim? Men hammasini bilaman, sen esa bilmaydi deb o'ylaysan. To'g'ri, dadajon. Meni qizim hamma narsani bittada tushunadi-da. A, onasi? A? O'zim malika meni. Qizim. Kelgan ayol to'g'risida bolalarga nimadir demaysizmi?
Biror izoh bormi? Aha. Ana o qizmi? Hozirga kelgan ayolmi? Bechora ayol ish so'rab kelgan ekan. Qiynalib qopti. Rahmim kelib 3-4 so'm pul berib yubordim. Siz o ayolni tanimaysizmi dedi? O'g'lim. Tanimayman. Birinchi marotaba ko'rib turibman. Ana o rasmlar. Omon. Qanaqa rasmlar haqida gapiryapsan? Dadam tanimayman deyaptilar-ku. Kavlashtirmagin. Kavlashtirmadim opa. Qiziqib so'radim. Qizim, so'raganda aybi yo'q. Javob bermaganda ayb bor. Uni ham aybi yo'q deb o'ylayman. Mayli. Kelinglar. Oyimiz sovumasin. Ha? Sovugan bo'lsa onasi choyini yangilaysan. Ha? Qani turinglar. Turinglar. Yuring dadajon. Ona qizim men. Bu boshqa gap. Ona qizim juda ham aqllidi. Qani? Ketdik. Yuringlar. Bicharamış. Yaqinda hammasi o'zgaradi. Mana shu koshona meniki bo'ladi. Faqat meniki. Bir kun kelib shirinni o'zimga cho'ri qilib olaman. O'shanda mendan ko'radi. Boshiga it kunini solaman. Biz esa olmasak ham bilan baxtli yashaymiz. Ha, juda ham baxtli bo'lamiz. Shirin. Seni baxting uzoqqa cho'zilmaydi. Qorningdagi tilla baliqcha bilan kerilma. U tug'ilmaydi. Ye? Ha, jonim. Chichim tur. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Jamila, ko'p narsa o'zgaryapti. Men ikkalamizga ham yaxshi bo'ladi deb o'ylagandim. Aslida teskarisi bo'lyapti. Tushunmayapman. Nimani nazarda tutyapsiz? Seni uyga kelishingni, mana shu yerda yashashingni aytyapman. Aslida bu juda ham noto'g'ri ish. Tushunyapsan? Nimaga noto'g'ri bo'larkan? Tushunmayapman. Olmas aka, nimaga bunaqa o'zgarib qoldingiz? O'zgarmang. Undan ko'ra yuring, ichkariga kiramiz. Yuring. Yo'q, xos chiqib qoladi. Qarang, ikkimizdan boshqa hech kim yo'q. Yolg'izmiz. Qanaqasiga hech kim yo'q, jinnimisan? Yaqinda hammasi tugaydi, shunaqami? Jamila, sen bugun yaxshi ish qilmading. Qaysi ishni aytyapsiz? Nima demoqchiligimni o'zing yaxshi bilib turibsan. Ertalabki ovqat voqeasini aytyapman. Nima? Men homilador bo'lib ko'rinmanmi? Qayerdan bilaman unga ovqat hidi yoqmasligini? Shunga jahli chiqyaptimi? Shirinni mendan ustun ko'ryapsizmi? Yo'q. Ustun ko'rganim yo'q. Sen bir narsani bilib olishing kerak. U homilador. Tushunyapsanmi? Bu men uchun ko'p narsani anglatadi. Nimani o'zgartiradi? Ko'p narsani o'zgartiradi. Bilasanmi? Men seni ham, Shirinni ham o'ylamayman.
Menga bolam kerak. Agar kimdir uning hayotiga nimadir qilmoqchi bo'lsa, u meni dushmanimga aylanadi. Voy, jonim, nima meni shunaqa tuba inson deb o'ylayapsizmi? Qanaq qilib sizni bolangizga biror narsa qilishim mumkin? Bunchalik esimni yeganim yo'q. Men senga nimadir qilasan demadim. Men seni ogohlantirib qo'yapman. Ikki quloqingga quyib ol, tushundingmi? O'zing uchun bil. Xavotir olmang. Uni shirin tuqsa ham meni bolam bo'ladi-ku. Chunki u bilan yaqinda ajrashasiz. Bola tug'ilishi bilan o'zimizga olamiz. Sen uchun hamma narsa oson-a? Keyin tug'ilmagan bolam ustidan reja qilishni bas qil. Tushundingmi? To'g'risini aytaymi? Siz o'zgarib qoldingiz. Jim. Xo'sh, nima deyotganding? Siz yaxshigina o'zgardingiz. Sizda o'zgarishlar sezyapman, Olmas aka. Meni ko'z oldimda shiringa yaxshi gaplar gapiryapsiz. Meni g'ashim kelyapti. Ha. G'ashing kelmasligi uchun bir ish qilamiz. Tushunyapsanmi? Kiyimlaringni yig'ishtir. Seni uyingga olib borib qo'yaman. Yo'q. Men hech qayerga ketmayman. Jamila. Jonim, go'zalim. Agar shunday qilsak, ikkalamizga ham yaxshi bo'ladi. To'g'ri tushun. Tushunyapsanmi? Men unday qilmayman. Jinursun senlarni. Ha, bilaman Odil aka. Meni unutishni istayapsiz. Yo'q. Men bunday osonlikcha taslim bo'lmayman. Uni o'tirishini qaranglar. Bolalari bilan choy ichyapti. Yonida Gulchehra ham o'tiribdi. Uyimdan ketdi eshigi o'ylayman. Odil aka mendan uzoqlashyapti. Aniq bilaman, buni ataylab qilyapti. Ukam ham ketdi, oldimda hech kim qolmadi. Yolg'iz qoldim. Gulchehra, seni makring kuchlimi? Yo'q. Meni makirim senikidan kuchli. Soxta homiladorlikni o'ylab topaman. Qani ko'raylik, chish berarmikan? Jamila. Meni eshit. Niyatingizni bildim. Mendan voz kechmoqchisiz. Lekin men sizdan voz kechmayman. Sen gapir. O'sha shirin sizga bitta bola tug'ib bersa, men sizga 10 tasini tug'ib beraman. Sen aljirayapsan. Aljiraganim yo'q. Agar men homilador bo'lganimda menga mehribon bo'lardingiz, shunaqami? Ha, shunaqa. Senga mehribon bo'lardim. Chunki menga bola kerak. Bolalik bo'lish mening orzuyim. Eshityapsanmi? Bolangiz tug'ilsa shirin bilan qolasiz. Men esa chekilgan sigaretni kuldonga tashlaysiz. Unaqa qilmoqchi emasman. Jamila, sen uydan ketasan. Boshqa uy yo'q emas. Er-xotin bo'lib yashaymiz.
Hozir chi? Hozir er xotin emasmizmi? Havas bilan yurtmizmi? Men seni nikohimga olaman. Er xotin bo'lib yashaymiz. Yo'q olmas aka. Unday qilmaysiz. Men bu yolg'onlarni ko'p eshitganman. Jamila, shu paytgacha jiddiy bo'lmagandik. Bu yoqqa jiddiy bo'lib yashaymiz. Tushunyapsanmi? Senga alohida uy olamiz. Bir kun sen uyingda, bir kun bu yoqdaman. Bo'ladimi? Roziman. Xo'p. Faqat bir shartim bor. Unga xo'p yoqasiz, davlatingiz bor. Sizni xush ko'radi, savlatingiz bor. Ammo bir kun sizni qilar xorizor. Ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni. Begim yig'ib oling deydi xayolni. Siz bilan boraman o'tga cho'qqa ham. Bir burda nonni ko'raman baham. Endi ketmayman deb ichasiz qasam. Ko'zingizda ko'rdim o'zga ayolni. Begim yig'ib oling deydi.